90 yıl. Gaz benzin. Bana 06 sonra genklerimiz gelir. 21 099 lardan hem kursat oramız. 2002 dediniz mi? 2002 yılı yakın bana. Siz avtomobil xarid qilmoqchisiz. Albatta, ishonchlilik darajasi yuqori bo'lgan brendlarning rasmiy dilleridan foydali xarid qilishingizni maslahat beramiz. Bu borada sizga Tashkent Motors yordamga keladi. Elektromobillar, mikroavtobuslar, yuk mashinalari eksporti bilan shug'ullanuvchi bu kompaniya yiliga minglab mijozlarga xizmat ko'rsatmoqda. Faoliyati davomida Jack Motors, Buff International, BYD Jangan avtomobil kompaniyalari bilan hamkorlik bitimlari imzoladi. Mashinalar sifat kafolatiga ega. Ehtiyot qismlar ham mashinalar bilan birga keltiriladi. O'zbekiston bo'ylab 7 filial o'z faoliyatini olib bormoqda. O'zingizga yoqqan avtomobil xaridini amalga oshiring. Mamnun mijozlarimiz qatorida bo'ling. Batafsil ma'lumot uchun bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. 97 yilda ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilar. Mana BMW so'raganlarimizga Samara so'raganlarimizga kelar mana. Lada Samaralardan kursam 98 aka. Assalomu alaykum do'stlar. Sof savdo internet markazida bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyuol mahsulotimiz bo'ladi. Bu Indoneziya davlati ishlab chiqargan mahsulot va zararsiz bir oyda 10 kg'cha vis olishingizga yordam beradi. Bemalol sof savdo internet markaziga bog'lanib xarid qilishingiz mumkin. Xo'p, aziz obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Qo'qon mashina bozoridamiz. BMW so'raganlarimiz bo'lsa mana Tozza BMW'lardan ko'rsatdim. Undan tashqari Mercedes so'raganlarimizga, Filus Samara 0999 shunga o'xshagan mashina so'raganlarimizga, shulardan ham syomka qildim. Zakazlar juda ham ko'p bo'lyapti. Video ko'rishdan oldin like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar bizlar. Ko'proq mana shu sizlar aytgan mashinalardan ko'rsatish harakatida bo'laman. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar akalar. Samara so'raganlarimizga kelar mana. Lada Samaralardan ko'rsam 98 aka. 98 qop-qorasidan ekan. Tanovgan ko'psiz-a? Chiroyli qilib. Elektriski albatta. Chixoli, pulligi, mexanika, magnitofonlargacha bor. Mana ko'rinishlar. Ko'rinishlar. Nima endi aka, kraska qilinganmi bu? Polni, ha? To'g'rimi? Ha, kraska suyib bo'lgan. Ha, o'zingizga tayinlagansiz mashina. Propan? Propan tabletka. Nechtalik bu? 45 ta. 45 talik propani bor. Qancha yuradi unda? Shu 200 oshib. 200 oshib yuradi. Shokoladlar keldi, kela shokoladlar. Qaysi kanaldan chiqadi bu? Afsonadan. Bugun necha pul qilishdi endi aka narx? Bunga 3200 berilmadi. Propan akalar. Motor asqoti yo'q. Xadoy qilmaydi, ha? Korobkalari yaxshi. Amortizator Lacetti. Shuncha bo'lgan. Necha pul? Necha pul deyman? Telefon nomeringiz? 90lik. 293. 30.07 raqam chiqishi kerak. Qayerdiki mashina? Qo'qon shahar. Qo'qon shaharniki. O'zingiz nomingizdan mashina? Bo'ldi aka. Qo'ng'iroq qilishga kelishib olasiz. 97 yilda ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilar. Mana BMW so'raganlarimizga. BMW'lardan ko'rsatib o'ramiz. Diskalarigacha. BMW diski ekan mana. Motivi qilingan ekan. U motivi qilinganmi ekan? Bo'ldi. Qo'ja chixol, porlik bor mana akalar. Start stopigacha. Yuklarigacha bor akalar. Bu 8 motor ha? Tanir turibdi ekan mashina lekin. Olaman deganlar bo'lsa, qo'ng'iroq orasida ekanlar. Yoqilg'i nima aka? Benzin. Benzinda zapaskasi bor ekan-a. Sulitrmi? Sulitrgacha bor ekanlar. Nish kerak-a? Benzinni kuyib, ha? Nechta rasot qiladi benzinda? Qancha rasot? 4 silindr. 4 silindr. Bru 8 bo'lsa ham bir 18 yo'q. 9 ta rasot qilar? Ha, 9 ta. 9-10 ta mana. Boshqonadan chempioni.
akalar. BMW minaman deganlar bo'lsa. Mana keldi mana. Yerjemek chop keldi. 18 motor, ha? 18 yangi qilingan. Qancha so'rayapsiz aka buni? 4000 ga berib yuborsak. 4000 dollar beramiz. 3900 ga berishmi? 3900 ga bergan yo'q, 4000 bo'lsa beriladi. Yo'q, ko'ring aka. Bo'lib qolgani 4000 dollar ekanlar. Mana akalar, qo'ng'iroq qilasizlar. Telefon nomeringiz, hoja aka? 90lik 292 77-71 raqam chiqishaveradi. Bir so'm ham yo'q 4000 dan, ha? Ha, hozircha 4000. Bo'ldi. Bozorni bersin. Qayerdiki bu? Shahardagi. Qan? Qani? Bumi? O'sha mashina. Hallaga ko'k Jiguli shumi? Ha, ko'k Jiguli. Necha yil buni aka? 90-yil. Gaz benzin mashina. Gaz benzin buni. 06 so'raganlarimizga keldi. Transport yo'q, balon yangi, hamma yo'q, yangi, to'lka minaladi. To'lka minaladi? Bo'ldi. Chiqarlarini ko'rganmi buni? Chiqoligacha yangilab tashlabsiz aka, polni, ha? Balonlar nima yangi aka? Metan nechtalik? 75-talik. 75-talik metan. Pol akalar mana. Ko'raverasizlar. Mana bersin. Ha, sepilgan, ha? Faqat o'tkazib oladimi? Mana hurmatli obunachilar, tayyor mashina. Ko'k Jiguli, ha? Trendga chiqqan. Trendga chiqqanda. Qancha endi buning narxi? 3000 dan tushib beramiz. 2000 ga bermadingiz. 2.5 ga bermadingiz. 3000 ga qo'ysa, 3000 ga berasizmi? 3000 dan tushib beramiz. Ha, tushib berasizmi axir? Bo'lagan 2800. Ya bo'lib qo'ymaydi, kesib qo'ymaydi aka uni. Telefon qilishib kelishadi obunachilar, to'g'rimi? U bozor qilmasangiz bo'lmaydi unda aka. Telefon nomer 91lik 154 1505 raqamlarga chiqishaveradi. Bo'ldi. 96-yilda ishlab chiqarilgan Samara 99. Qaysidan chiqyapti u? Propan ekan aka. Motor yaxshi mahir. Rasvod qilmaydi, ha? Diskelari, saga diske. Tonirovkalari bo'lgan. Rabochiy ekanda, ha aka. Ustalar mashinasida. Ha, ustalar mashinasimi? O'zingizdan mahir? Ha, o'zim. Bo'ldi aka, xo'p. Shuni ishga chiqib, sotgan chiqib ketib qoldan, ha? Moyka. Qarapanda. Qancha yuradi? 100 to'ldirsak 300 km oshadi. 300 yuradi, bu nechtalik bu o'zi? 40 talikmi? 300 km to'liq kiyib yurmagansan? Yo'q. Mana. Arzonmish qilib narxi? Arzon. Qaysi kanalga qo'yasiz? Afsona kanal. Mana akalar holat. Qiziq bo'lsa chiqib ko'rasizlar bunga ham. Qancha qilib beramiz aka buni? 20 million. 20 million. Kami bor. Nech puldi ko'rdi? 17 million ko'rdi. 20 million kami yo'qmi aka? Yo'q, kami yo'q. 20 million ekan bo'lishi. Telefon nomer 94lik 083 0100 raqamiga qo'ng'iroq qilinaveradi akalar. 20 million kimga mashina kerak bo'lsa, mana tayyor 20 millionga berib yuboradi, ha? Propanlari ham bor ekan. 78-yilda ishlab chiqarilgan 01 so'raganlarimizga akalar. Bu 02simi? Ha. Ha, 02 ekan. Bo'ldi, bo'ldi. 02. Pulti ham bor. Pulti bor. Pulti ishini o'ynaladi. O'zi knopka avtomatik chiqib tushadi. Ha. Ishkarlar bor. Necha karigacha bor aka? Reflektor, reflektor bo'ladi, hamsa qo'yilgan uni. Ko'k to'lcha, qancha to'lcha. Aha. Akkumulyatorni nimasini? Suvdatchikni ko'rsatib turdi qon. Nima qo'yilgan? Shuni aytmoqchisiz-da, to'g'rimi? Tonirovkalar, ha. Orqa tonirovkalari bor.
Maşina nomingizda yoqilg'ini mi? Propanmi? Propan, propanga ruxsati bor, 35 tonnalik tabletka bo'ladi. Qancha yuradi bunda? 350 km yozgi kunida hozir 290 300 yuryapti. 290 300 yuraveradi bemalol. Bo'lardi. Pol shunga qilingan mashina. Mashina pol shunga qilingan. Yo'lda tiznikla qo'yilgan. Kilometre splimetre ham yok işleydi ha? Qani ochinchi motor? Propan ekanlar mana. Motor rasxoti yok. Yo, rasxot umuman. Motor rasxoti yok umuman. Qancha so'rayapsiz aka buni? 02. 22 million. Kami bor. Qanchani ko'rdi o'zi bozorda? 14 millionni ko'rdi. 14 millionni ko'rdi, bermadingiz. Yo, 14 million bermadim. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer? 91lik. 91lik. 699. 96-90 raqamiga mana aloqaga chaqirsizlar, kelishtirib beriladi. Tushib berasizmi? Xo'p. 21099 lardan ham ko'rsatib o'ramiz. 2002 dedingizmi? 2002 yili ekan mana. Ko'ringlar, diskalari Saga diski ekanlar. Ochmi bu motor? Motori. Mana. Bo'lik chexollari qilib qo'yilgan mana. Chiroyli holatda turibdi mashinamiz. Ha. Tanirovkalari bo'lgan. Nomingizda mashina aka? Akamiz o'z nomida ekan mashina. Like bosib qo'yamiz akalar, bitta-bitta like bosib qo'yaylik. Undan ham arzonlarini ko'rsatamiz hozir. Propanda. Zapaskalari ham bor ekan. Bitta motorni ochingchi aka, ko'rayapsizmi? Hamma yo'g'i joyida. Rasxot yo'q mashinada? Yo'q. Hop, propan, motor rasxot yo'q, xadavoy korobkalari yaxshi, ha? Nech pul so'rayapsiz aka buni? 3,5 baho. 3,5 ming dollar so'ralyapti. Kami bor. Bor. Telefon qilish o'radi. O'tib berdan joylaringiz bor. Telefon nomeringiz? 91lik. 150lik. 09 06 Xadavoy korobka zadimo joyda. Qayerdagi bu aka? Qo'qondiki. Kraska bu radnoymi? Radnoy kraskada. Kraskasi radnoy ekan. 2003 Samara ekanlar, injektorlisi mana. Bitta kapotda chiqarasan. Ha. Kraskasi qanaqa buni? 20-30% kraskasi bor. Mana. Puliga chexoli. Qulup ekan. Bu ham propan ekan mana akalar. Bu ham propan. Mana orqalari. Propan baloni bor. Cha toragan joy. Hali aga menga telefon qilsa aytaman, hozir 200 dan beramiz, 2 kesa 500 beramiz. Holati. Yurgan qancha aka buni? Aka yurgani 274 ming. 274 ming yurgan. Injektor. O'zingiz mashinangiz, ha? Propan. Motor rasxot qilmaydi. Korobka. Yangi qilib qo'yilgansiz, ha? Kabra, hamma narsasi aynan. Almashtirib qo'yilgan. Qancha so'rayapsiz aka buni? 3400 dollar. Kami bor. Bozor nech pul qildi? Birinchi bozor narxi buga yo'q. Narx kelishtirib beriladi. Telefon nomer? 94lik. 133. 22 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasiz akalar mana. Xohlovchilar, mana bunga ham. Tayyor qilib qo'yibsiz-da motorlarga chiqib bo'lmasa aka. Propanda qancha yuradi? 500 yuradi. Benzin de mi yuradi? Benzin de mi yuradi? 0490 ming nomeringiz? Ha, 98. 98. Yili? 2011 bu. 2011 akalar. 07 so'ragan akalarimizga. Injektor propanmi bu? Propan qo'yib qo'yibsiz aka. Hech ochilib bir nima ham bo'lmagan shekilda. Tozalanmagan ham ekan, ha? Bozorga tayyorligim yo'q. Shuni minib chiqib sotyapmizmi? Bo'lardi. Ilgari kuni 7 kelishdan keldim. Hali tayyorlangan yo'q. Aqdan keldimi? Ha.
A Qoraqalpoqdan mı sizga? Kim yo'q ekan. Mana. Bilmayapman ha? Bo'ldi. Ha, ha. Yashaysizmi hozir? Ha, fermersiz ha. Bo'ldi. Tayyor propani bor akalar. Xohlasangiz 5 litr benzin ham qo'shib beramiz. Zapaskalari bor. Benzin bak bor mana. Endi benzindan turibdi-ku ichida endi. To'g'rimi aka? Mana. Ko'ringlar, mana taglarini ham. Qancha yuradi propanda aka? Nukusdan 60 ta quydim. Nukusdan 60 ta quydingiz? 850 km yurib Samarqandga o'chdi. 850 km yuryapti. Demak to'liq yurib ko'ribsiz-da? Endi 10tasi 100 hisob bo'lsa, men dalni deyman. Ha, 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 ha. Bo'ldi. Vashim zo'r yuribsiz aka. Ha. Ko'ringlar. Endi mashinam bitta himchiski qilib olgan ichkarisini bo'ldi degan, ha? Bo'lardi. Xo'p, narx qancha endi bo'lmay aka mana? 106 ming yurganmi shunda probega? Ha, 106 ming yurgan 4400 yozib qo'ysizmi narxini? 2011 da? Ha? 4400 dan tushib beriladi yana. Kami bor. Variantlar qilib beraman. Variantlar qilib berasiz. 20% ni qo'yib beramiz. 20%. Demak, bir 3000 puli bo'lsa, bir 2500 puli bo'lsa beraverasiz ekanda, kelishilgan holatda. To'g'rimi? Telefon nomeringiz bormi 91lik? 91lik 282 4009 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Dehqonchilik mashinami bu? Tirikchilik. Tirikchilik. U yoqdan olib kelib, bu yoqqa tepyapmiz, deng. Yo, bugun nomiga qo'yaman. Aha, nomingizga o'tadi mashina. Chiqarilgan, to'lov chiqarilgan nomiga qo'yaman. Ha, hali tushgan yo'q. Agar bugun kelib kelib qolsa, unga o'tib ketaveradi, priyam bo'y. Olgan odamga. Men nomiga qo'yaman. Ha, siz nomingizga tushadi ha, baribir. Keyin men nomimni chiqaraman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Dokumentda muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Xadovoy, korobka, motorlari yaxshi bu taraflarda, ha? Bo'ldi. Akalar qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Yetmay qolsa variant ham qilib beraman, deyapti. Mana holati, mana. To'liq ma'lumot. Bo'ldi akalar. Bozorlaringiz bersin. 89 Moskvich. So'ragan akalarimizga. Balon endi tashdi yuvgan ekan balon. Metani bor. Motor rasvod qilmaydi. Akkumulyator yangi qo'yib qo'ysa. Benzin baki yo'q. Bu yoqda ekan benzin baki. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Maktablari bor. Kastemer. A. Kuje ekan, pulilari qilingan. Endi bitta chexol qilib chiroyli qilib minib yuraman deganlar bo'lsa, mana desangiz bo'ladi. Qani oching chaka. Absatlar. Egasi ochsin bo'lmasa. Mana, narxi ham juda arzon ekan akalar. Hozir ko'ramiz, qani. Voh, yon boshlatish kerak ekan buni, ha? E, bu nima bu balon? Qanaqa balon bu? Temir ekan, ha? Ha, ishonch etdim-da, mana benzin bak yo'q dedim-ku. 5 litr benzin bak bor, ha? Qo'shimcha. Bo'ldi. Metanda oz metan yo'q. To'g'ri? Metan yo'q. Benzinda yuribdi. Benzinda nechta rasvod qiladi aka bu? 4 ta bilan chekka yetib keldi, Ropqondan. Nechi kilometr bo'lsa? To'g'risini aytish kerak-da. Bo'ldi. Qancha narx aka? 15 million. Ye, sal kelishtiring aka. Narxini sal arzonroq qiling. Olingan qoda mazza qilsin. Bozor qilsin. Kelishaveramiz. Bugun necha pul qildi aka? 10 million qilishdi. Bermadingizmi? 10 millionga bermadingiz. Qancha puli bor sizning naqd? Olaman degan. Qo'shiladi-da, endi 10 millionga qo'shilsa beramiz. 10 millionga qo'shilsa beradi. A bir 900 dollarga bersa ekanda bo'lsa, 850 ga shunaqaga borib qoladi-da. Shu 10 millionga qo'shilsa bo'lmasa. 1000 bo'lsa yaxshi bo'lar. 1000 ko'payib ketadi aka u. Ko'paymaydi. Ha, 12 million o'tib ketib qoladi-yu 1000 dollar. Temir balon bo'lsa. Ha, endi temir balon. Motor normalni. Motori normalni. Endi Moskvich nomi ham aka. Moskvich. Kometr berasiz endi, telefon qilishorsin, kelishib olasiz. Telefon nomeringiz. 99lik 369 8025. Men bunaqa deganim sababi aka sizdan baribir so'raydida aka. O'shancha oldini olib so'rab qo'yaman aka. Baribir men aytgan narsani so'rab ko'radi odamlar. Endi eng oxiringi narxi o'sha 800 dollar desangiz ham undan ham so'raydi. 800 dollar bo'lsa icha tushib bering aka deydi baribir. O'shaning uchun kelishib olasiz aka o'zingiz. Minadi, ma'qul kelsa pulsan uradi. Bo'lardi, bozoringiz bersa aka. Xo'p. Xo'p, akalar bitta nol ko'ramiz. Xo'p, 86-yilda ishlab chiqarilgan nol to'rimiz bor. Propanmi bu aka?
Dayak metal ne yapalım bana? Ne? Yapılmıyor oğlum. Bu rastiski maşına da ben katro yapış gerek bulardı. Ha orkan maçın çeki. Bu 10 dayak metal siz bilen biter mi şette? Şette bir torada. Orkan maçın yenideki. Ya keltli açılan bu? Açılıyor abi. Açılıyor abi. Şey. Zoru. Sekret var gene. Krapan. Ne işteli bu? 48 tane. Kaç yuradı onda ki? 600 euro. 600 euro da bir mi olu? 48 tane. 30 kilometre bir mi olu euro da gene. Motor. Tak. 20 milyon mu ki? Kim bu? Ana. Çıkarlarını koşlarım ki. Motor rasxot qilmaydi. Yo'q. Qadoylar yaxshi. 20 million kami bor ekan akalar. Bemalol qo'ng'iroqlar orasida. Bugun bozorda qancha qilishdi aka? 15 million. 15 million naq ko'rdi. Sotmadingiz. Yursa qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer 91 91lik 144 2107 2107 raqami ish ko'rasizlar. Bo'ldi aka, bizongiz.